Yok, hep kemire kazbik. Ha? Kana senin kararın. Niçinci yılda aldın? Kim verdi? Sen nümö için 98. yıldan 2018 ilici devlet yerini tahandıraş kıldın. Yok, ben ağzı prokurorun üstünden beremem. Prokuror size ayaklarından tartıp oturttu. İntervüden beremem. Falan yılda saldım cevayı. Falan yılda niçin narok söylemedi? Cinayet mi cinayet? Sen bilirsin gelin. Sen cinayette oturup geldin. Bile sen mi geldin? Şunu mi? Yadından çıkarmarak papturunu kaytarırsın. Bu 3 yıl mabuayında yolunun açılışına karşılık kılıp geliyatken rahber bu Hazaras Tuman ekoloji rahberi İbrahim Atanayazov. Hammadan uzr sorayımız. Bu sizge kerakli reklama bo'lishi mumkin. Yangi uy qurayotganlar yoki uyini shifrlarini yangilamoqchi bo'lganlar diqqatiga. Profnastial temir shifrlari siz istagan uzunlikda va siz istagan qalinlikda. Hoziroq buyurtma qiling. Qanday qilib deysizmi? Ekrandagi nomerlardan bilib olishingiz mumkin. Murojaat uchun telefonlar. Boshladikmi? Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidenti, O'zbekiston Respublikasining Qurolli kuchlar bosh qo'mondoni Shavkat Miranovich Mirziyoyev janobi oliylari. Hurmatli O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining raisi Islomov Baxtiyor Jahongirovich janobi oliylari. Hurmatli O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining sudyalar kengashi raisi Yodgorov Xolmimi Bo'riboyev janobi oliylari. Mana bugun biz Hazaras tuman hokim binosini oldinda turibmiz. Men Boltayev Rahmatjon Ahmedjonovning ishonchli vakili bo'lganim sifatli, ya'ni Boltayev Rahmatjon Ahmedjonovich o'zi proyektda ko'rsatilgan yerda aholining ko'chadan ko'chaga o'tish yo'lini va o'zining transport va aholining transportlarini bemalol yurishi uchun ko'cha yo'lini ochib berish to'g'risida bir qancha murojaat qildi. Ya'ni 2021 yildan beri fuqaro murojaat qilib kelmoqda. Lekin tuman hokimi Zafarbek Abdurimov o'zining qaramog'indagi barcha rahbarlarga topshiriq beradi. Bu rahbar rahmat ishlamoqchi, lekin qaramog'indagi rahbarlarning birontasi ham topshiriq bajarmaydi. Chunki mening fikrimcha siz prezident aytgan davrida o'qigan ilmsiz, mas'uliyatsiz rahbarlar hozir rahbar lavozimiga keldi. Bu 3 yil mobaynida yo'lning ochilishiga qarshilik qilib kelayotgan rahbar bu Hazaras tuman ekologiya rahbari Ibrohim Atanayazov o'z vazifasini sirtidildan bajarmaganlik sababli, ekologiya nimaga javob berishligini bilmagan sababli bu har doim sudga har xil muammolar keltirib chiqargandan keyin sud har kuni yilda oyiga 3-4 marta qaldirib kelmoqda. Endi masalan Ramatjonni ish bo'yicha ishxona yetib qoldi, ekologiya bilan ham bu masalani gaplashdik ekologiya bo'yicha. Hozir endi bilmayman, masalan, sog'liq 14-tini qaldiradi. Sog'lig'i bo'yicha hozir yo'q yerda qatnashib turibdi. 14-tindan so'z qoladigan bo'lsa, endi bu ijobiy tarafga o'zi oxirida yetib qoldi. Undan ikkinchi taraf, muzokara taraf ham hammasi tushunib yetdi. Yo'l masalasini oxirida aytib, yana obodonlashtirish ishini tashlab beramiz. Oxirida aytaman, 14-tinda sotda bilan yuristlar bilan qatnashamiz. Endi sot qarori berib bo'ladi. Yurist ekologiya bo'yicha qonunni tushuntiramiz, uni qanday qilish kerak bo'lsa, nezini munosabatini boshqatdan ko'rib beradi. Bu yerda bir ne bergan ekan. Xulosa.